Har qancha ko'p gapirilmasin, jamoatchilik hamda katta-yu kichik tomonidan tanqid qilinishiga qaramasdan, yo'l harakati qoidalarini qo'pol ravishda buzib kelayotgan shaxslar hamon uchramoqda. Misol uchun, ijtimoiy tarmoqlarda o'zi va o'zgalarning hayotini xavf ostiga qo'yib, avtomobil boshqargan shaxslarning videosi keng tarqaldi va muhokamalarga sabab bo'ldi. Video lavhani internetga joylab, soxta mashhurlikka erishishni maqsad qilgan bu shovvozlarning xatti-harakatlari Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlarining e'tiboridan chetda qolmadi. Ma'lum bo'lishicha, qo'pol ravishdagi qoidabuzarlik joriy yilning 12-sentyabr kuni soat taxminan 14:00 da Shayxontohur tumani Nurafshon ko'chasida sodir etilgan. Unda 2003-yilda tug'ilgan haydovchi Spark rusumli transport vositasining old oynalari tusini o'zgartirib harakatlangan. Olda mashin Spark maniki 712, olda laboy oynam qora o'ynaydi. Shu oynadan to'yiydi. Shoga boratu, shu yo'l ketayotganimizda endi video tushib qolganmiz mashinaning nomini. Shu mashinani aylantirib orqamacha ozgina yurdim, bir 200 metrmi, shunaqa yurdim, bir 150 metrmi yurdim, bo'ldi. Shu yo'g'iga to'g'rilanib ozgina yoshlik qo'ydi. Uzun bilmaydi. Ya yo, bosh qaytarilmaydi bu narsalar. 500 qamirga. 500 qamirga. Qachon to'ydan bir kun oldin kechqurun. Qayerda qo'ydi? O'sha prokat bor edi, o'shani olib turdi. Ijara. Afsuslanish, bosh qaytarilmaydi holatlar. Holat yuzasidan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan yo'l harakati qoidalarini qasddan qo'pol ravishda buzgan haydovchilar aniqlanib, ularga nisbatan O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining tegishli moddalari bilan bayonnomalar rasmiylashtirildi. Barcha avtomashinalar jarima maydonchasiga joylashtirilib, haydovchilar bilan profilaktik suhbatlar o'tkazildi.